Bog'dorchilikda zamonaviy, qulay va ko'p funksiyali traktor izlayapsizmi? Assalomu alaykum. Bugun Toshkent traktor zavodida ishlab chiqariladigan Lovol 404E mini traktori haqida ma'lumot berib o'tamiz. Lovol 404E mustahkam va kompakt dizaynga ega. 4x4 to'liq tortuvchi tizimi bog'dorchilik, tokzor va kichik yer maydonlarida harakatni osonlashtiradi. Qisqa bazali korpus esa daraxt oralarida erkin harakatlanish imkonini beradi. Traktor uzunligi 3500 mm, eni 1550 mm, balandligi 2400 mm, g'ildiraklar bazasi 1796 mm. Salon va qulayliklar. Bu traktor kichik fermerlar uchun, ayniqsa bog'dorchilik bilan shug'ullanuvchilar uchun ideal tanlov. Sodda va qulay haydovchi joyi, barcha boshqaruv elementlari qo'l ostida. Panoramali ko'rinish esa maydonda aniq harakatni ta'minlaydi. Lovol 404E bog' va tokzorlarda samarali ishlaydi. Unga turli agregatlar ulash orqali yer sug'orish, o'g'itlash, yer yumshatish yoki yuk tashish mumkin. Uning kichik burilish radiusi bog'dagi tor joylarda ham ishlashga imkon beradi. Xulosa qilib aytganda, agar siz bog'dorchilikda yuqori samaradorlikka erishmoqchi bo'lsangiz, Lovol 404E eng to'g'ri tanlov. Qo'shimcha ma'lumot va buyurtma uchun quyidagi raqamlar bilan bog'lanishingiz mumkin.